Hammaga salom obunachilar, sizlar bilan biz yana Uddalasdan 01. Bugun biz do'stlarimiz bilan Minecraftda hardcore modida o'ynaymiz. Maxsus salomlashuv. Assalomu alaykum. Bahodir, Hammaga salom. Fazilat, Hammaga salom do'stlar. Bugun yana biz Minecraft kanalida. Qaysizlar bolajonlar? Men sizlar oldlaringga boryapman. Men seni ko'ryapman. Bog'cha nechta daraxt bor? 7 ta. Tasha menga. 8 ta. Mana senmisan? 19 ta. Tasha menga. Mas'ud, bog'och tasha. Birinchi bu baza qurish kerak lekin. Fazilat qaytasan. Taq. Fazilat, zo'r, sen rostdan qayerdasan? Ketdik Fazilat, oq tarafga yuringlar, arqamda yuringlar. Fazilatning oldiga boraylik. Hozir biroqlar ketib qolibdi. Shu yoqqa yana turibdi qishloq ham. Faz qishloq topmading? Yo'q. Lava ko'li bor ekan. Keyin qo'y, qo'y bor, qo'y, qo'y. Yo'q, bu yerda ne? Bu yerda jar bor. Ko'rdim. Qanday o'tamiz endi? O'tdim. O'tolmaysan sanlar. To'xta, qaytasan, ammo qo'y, qo'y, qo'y o'ldiribdi. Men Fazilat oldiga ketyapman. Biz qanday boramiz? O'sha yerda aylanib o'tlaring endi. Qo'y top o'zingga boring. Men qo'y topdim, ikkita o'ldiryapman men. Mana to'rtta bor. Men qishloq qidirib ketyapman. Shon aka, to'xtang. Bu raqamda kelaversan, baza quramiz hozir. G'orni ichidan. Qani siz suvda o'tdingizmi? Men bitta ham daraxt topganim yo'q hali. Mana 12 ta daraxt bor, ha? Suvda o'tdingizmi? Yo'q. Mol topdim. Oldingilar Hech kim suvga tushib, g'orga tushib ketmasin. Hali hech kim tushganim yo'q-da. To'g'riga yursam, sizni yoniga borishim mumkin. Man danaroq yetib bo'ldim. Bola, man normal joy topdim, kelinglar. Men Andijon to'xta. Qara. Men qolib ketdim orqada. Qansiz? Koordinatam 218 ga 69 minus 100. 218 ga? 218 ga. 69 minus 100. 84, To'rtta u. 84, 73, 212 mi? Qaranglar, mani qaranglar, mana darajaga qaradi. Darajaga tortib jim tur. Mana yashil tarafga qarab yur. Qanday? Mana shu yoqqa qarab yuring. Mana shu yoqqa qarab yugur. Qara, bog'och bilasan, yashil tarafga yur. Bog'och menga yaqin. Hozir o'zimiz topib qolamiz. Normal joy bor. Nima yerda go'sht buzib Nekiz ketaymi? ko'rdim. Mana seni ko'ryapman. Kelinglar. Mas'ud, sen ham kel, o'ldirmay tur. Men mana shu yoqqa qarab to'g'riga borayin. To'g'ri aka. Yashil tarafga. Men topdinglar. O'zing kel. Bog'och bu yoqqa ketib qol. Menda qo'y bor ekan. Mas'ud kel. Boryapman. To'xta, yo'qol bo'lmi? Demasam ko'ryapman. Fazilni ham ko'ryapman men. Fazil sal uzoqroqda. Qanisa san bo'lsa ko'ryapman. Yashil qat tarafga kel. Anami? Da, o'sha taraftamiz biz. To'g'ri yurib kel. Mana shu yerda zo'r joy topdik. Ana shu g'or Ha, ko'rdim sonlarni ana. qarasan. Ana, qara bu yoqqa. Ana, otga qara, otga. Ot qayerda? Ha, bo'ldi. Ot ketdi. Ha, bo'ldi. Menga ovqat kerak. Menda ko'p, menda ovqat yo'q ekan. Menda 3 ta Qo'y topdim, maniki jimlaring. 3 ta go'sht bor menda. Mana 9 ta go'sht bor. Mana taxta bor, nima deyapsanlar, ey? 2 ta go'sht kerak menga. Menda ikkita go'sht bor. Men yana bitta qo'y topdim. Bizdan panoh qilmaydi-ku. Bay bay. Bular kimda bitta dona qo'y bor? Menda oqmi? Ha, Beraymi? ber. Avval men baza quraylik. Bergin manga berib qo'y. O, ko'mir. Qanaqa zaman? Shu yerdaman. O'tinglar, o'tinglar. Ana edi. Lekin ko'rmaysizlarmi? Xerobin. Men ot ko'rdim. Ha, o'shani oldiga mana katta tog'da oldiga. To'xta, men Fazilni olib kelay. Maslahatim bor menga qilsang. Fazil ancha uzoqda, 100 blokmi, 200 blok naryoqda. Bor, Fazilni olib kelib berasan. Kim bor? Man nimaga borar? Kim o'zi ketib qolgan kim? Shon aka, menga kirkasi bering. Uncha hamma tiqilyapsan, yasab beraman debman-ku. Mansur, yana sindiryapsan. Qo'ling qichib. Kirgandan keyin kelyaptim. Tegmaman to'xtamga, qushimga. Beraymi, man. Kimga bir, kimga bir? Manga saman. Otaman, otaman. Bo'sh qo'shay. Yugurganligimiz bu yerga. Bering aka. O'zimga simon bo'ldi. Hamma o'zi ketdi, baza qursin. Bo'l, mana shu yerdan. Bu mani bazam, mana. Menga yasab bering. O'zingga suv. Bering. Kirkami? Toshli bo'lsa, qachon bo'la? Farqi yo'q. Sirpan. Qani ololman oldim deydi. Bolajonlar, shu yerdan yo'q qilib yuboramiz. Ey! Yo'qolay. Nasirbek aka, qo'shib. Manda hech qaysi teshib chiqsang o'ldiraman. O'ldirmaganimcha qo'ymayman, teshib chiqsang. Naglay deb. Yaqin Игрок kim mana игрок? Bog'ish. Игрок, yo'qlaydi. Qarshi, qarshi. Men chiqib ketyapman. Bo'pti. Qani ko'mirlar tepadagi turibdimi? Men ko'mir topdim, hech kimga berma. Fakilasi bering. Bor ey o'zingga Alloh. Nima hammalaringga? Hamma o'zi uchun o'ynash kerak bu dunyoda. Bir kishi hech kim uchun, hech kim hech kim uchun. Bo'g'osh men seni ko'ryapman. Игрок. E bu Mansur sen? Bo'g'oz g'alab men bu yerda. Bo'g'osh qo'y, zo'r qurganni. Mana san. Sirparay. Qani bo'g'oz ham tug'ri. Basharam yotibsan ya. Qotib qoldi. Shuni buzaymi? Hammaga xayr obunachilar bo'ldi. Bugungi videomiz ham o'z nihoyasiga yetdi. Hammaga rahmat.